Assalomu alaykum, men kartal detalariga sujamiz yopishga sizlar bolalar. Kimchiskiy mashina qo'yganmiz. 2009 yil 65 ming yurgan Lacetti. Bolalar, toza mashina. Prosta ko'rib baho beringlar. Mashinadan xudo xolasa farlarigacha yechib, pul mashina joylarigacha yechib, polmisi kimchiskiy qilib beramiz. Iloji boricha ashu kapshuklar ham yechib, orqalarini mashina joylarigacha yechib tozalab, cho'tka qilib beramiz. Shunga men tan bergan sabab, Gentradan o'ligi yaxshi bu mashina. Gentradan o'ligi yaxshi. Tablo kuymaydi. Oynasi borib kelmaydi, laqillamaydi. Ну, салоны бахватро. Намного чем Gentra'ga qaraganda. Motori 1.8 bo'ldi. 65 ming yurgan. Kamdan-kam bunaqa mashinalar bo'ldi. Kam bunaqa mashina kam. Motori ahvoliga qaralaring. Shuncha yildan beri turgan mashina, ну, garajda turganmi, o'tib turganmi, bu turgan fakt to'shdi bunaqa mashinani ko'rish. Men uchun hozir bu случайный. Kelishadi. Ani уже buralgan, to'g'rilangan, kaskalangan, lekin bunaqa mashina kam. 65 ming yurgan 2009 yil mashinasi. Bo'lmasa kimchiskiy olib qo'yamiz. Noldan hammasini yechib qaytadan qilamiz bo'ldilar. Ko'rib baho berasizlar. Afshuklarni yechib, patlovkani yechib, to'g'ri noldan hammasini ideal qilib beramiz bo'ldilar. Mashinaning holatini prosta ko'rib baho bersalaring 2009 ga o'xshamaydi bu. Ochib aytaman. Ну, xudo xolasa chiqishi bilan ko'rasizlar. Salon bilan, chista salon, chunki buni detalli polirovkasi va chista bosqli polirovka i bitta lyogki sloy jikki stiklo beramiz, xudo xolasa. Bola, sostansiyasi haqiqatan zo'r. Даже qarang, koreyskiy magnitofon hali plyonkasi olinmagan. Plyonkasi olinmagan, haligacha turibdi shu plyonkasi. Ну, biz ham o'zbeklarimiz shunaqa, ну, plyonkasi bilan, qog'ozi bilan yurishni yaxshi ko'radi. Ну, lekin o'sha sasayansiz zo'r haqiqatan bo'ldi. Tan berdim. Albatta, bu xizmatlar sizga kerak bo'lsa, aloqa chiqinglar. Kartal detering studiya zo'r tavsiya, zo'r maslahatlar beradi. Bolalar, shu.